O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti probatsiya xizmati boshlig'ining tegishli ko'rsatmasiga asosan 2024-yil 9-mart kuni Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'limi boshlig'i podpolkovnik Shavkat Musurmonov boshchiligida Angor tumanidagi Ishga marhamat monomarkazi direktor o'rinbosari To'rayev Ilyos Ishdavlatovich tomonidan Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya bo'limida shahar tuman Ichki ishlar boshqarmasi Jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhlari xodimlari bilan Zoom platformasi orqali onlayn o'quv seminar mashg'uloti bo'lib o'tdi. O'quv seminar mashg'ulotida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining kambag'al va ishsiz fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularning mehnat faolligini oshirish va kasb-hunarga o'qitishiga qaratilgan hamda aholi bandligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan probatsiya nazorati ostidagi shaxslarni monomarkazda mavjud 24 ta yo'nalishdagi kasb-hunarga o'qitish tartibi yuzasidan tushunchalar berildi. Qarorning qisqacha mazmun mohiyati tushuntirildi. Shuningdek, o'quv seminar ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan javoblar olishdi.